yo'llar ravonligi va tekisligi, ko'p yillar sifatli saqlanishi yo'l qurilishi jarayonlariga bevosita bog'liq. Ammo shunday omillar ham borki, ichki yo'l bo'ladimi yoki umum foydalanuvdagi yo'l, har birining yuk ko'tarish quvvati mavjud va unga e'tibor berish kerak. Gap nima haqida ketayotgani ayon. Zero yuk tashuvchi transportlar harakati, ularning og'irligi va yuk tashish bo'yicha belgilangan me'yorlari borki, ularni nazoratga olish ahamiyatga ega. Ayni lavhada shu haqda so'z boradi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining yo'l xo'jaligi sohasini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida ruxsat etilgan yuk bilan umumiy massasi 44 tonnadan ortiq bo'lgan N3 va A4 toifadagi transport vositalarining yo'llarda harakatlanishini tartibga solish nazarda tutilgan. Belgilangan me'yoriy hajmlarning ortishi esa yo'l infratuzilmasi sifatiga salbiy ta'sir etadi. Buni oldini olish, avtomobil transportining xavfsiz harakatini ta'minlash maqsadida tegishli qonun hujjatlariga muvofiq transport vositalarining vazn va hajm parametrlarini nazorat qilish tadbirlari o'tkazilmoqda. 3 dona ko'chma tarozilar xarid qilingan. Ko'chma tarozilarni ishlatishdan maqsad viloyatimiz hududida avtomobil yo'llarini soz holatda saqlash, avtomobil yo'llaridagi mavjud ko'prik inshootlarini soz holatda saqlash. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, transport boshqarmasi hamda viloyat avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari ishtirokida o'tkazilayotgan tadbirlar davomida yuk avtotransport vositalari haydovchilariga tushuntirish targ'ibot ishlari ham amalga oshirilmoqda. Hurmatli haydovchi, hozirda nazorat tarozi o'rnatganmiz. Yukingizni me'yordan ortiqcha yuk yuklamaganingizni aniqlash maqsadida taroziga chiqaramiz. Ming afsuski, o'tkazilayotgan nazorat tadbirlari davomida avtotransport vositalariga belgilangan me'yorlardan ortiqcha yuk ortish holatlari ham kuzatilmoqda. Bu kabi avtoulov haydovchilariga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, transport vositasi jarima maydonidan joy olmoqda. Bu kabi nazorat tadbirlari Farg'ona viloyati miqyosida davom etyapti.